sanoqli daqiqalardan so'ng millionni navbatdagi konserti boshlanadi. O'zimizga ham, ishtirokchilarga ham, muxlislarga ham hammaga omad. Har bitta chiqishimiz juda ham hayajonli o'tyapti. Xudo xolasi, bu safar ham har safar kutganimizdan ham zo'rroq bo'ladigan umiddamiz, zo'r bo'ladi. Lekin har bir jamoamizni qattiq tayyorlangan, xudo xolasi muxlislar ko'ngildan joy olib, chiroyli chiqishlarimiz keyin zo'r bo'ladi. Xudo xolasi omad hammaga. Nima deyman, hammaga bir gapirib qo'yishdi, lekin doim gapiradigan gapim bor. Million best of the best. Hayajon haqiqatan ham million, xudo xolasi albatta kutib, yuzingizni yorug' qilamiz. Sahnada sizlarni sog'ingan million jamoasi. Millionlar o'yinining muxlislari. Jahon chempionatining hal qiluvchi uchrashuvi bugun Sankt-Peterburg shahrida 57 yilda zo'rg'a qurib o'tkazilgan Krestovskiy stadionida bo'lib o'tadi. Finalda musobaqaning eng kuchli ikki jamoasi Braziliya va O'zbekiston terma jamoalari o'zaro kuch sinashadi. Tumaning maydonga 5 karra jahon chempionlari braziliyalik charm to'p ustalari chiqib kelishmoqda. Darvozada Alisson, 7-chi raqamda Filippe Coutinho, 10-chi raqamda pentakampionlar sardori Neymar, 12-chi Barcelo. Endi esa O'zbekiston terma jamoasini kutib olamiz. Darvozabon Aleksandr Labar. Yettinchi raqamda Azizbek Qaydar. Sakkizinchi Server Jepar. O'ninchi raqamda Sardor Rashidov. Jamoa bosh murabbiyi Samvel Babayan. Futbolchilar o'z ustozlaridan so'nggi ko'rsatmalarini olishmoqda. Ey, tomir tortib ol, tomir tortib ol. Krasniy. Ey bola, Braziliyani bugun pachag'ini chiqarib tashlayman. Agar yetib bersalar, men maydonni mana qilib mana. Ah, qilib beraman.
Rashidov, Rashidov, Rashidov. Agar o'g'il bo'lsa, Server Jibarov boradi. Nega endi? Chunki shunga kadastr qilingan. Faqat shu ko'taradi. Haydarov! Haydarov! Bu oddiy o't kim bu? Bu Yo, oddiy o't bu. Penalti o'qisa 11 da sen olasan. Men 11 deb olmayman. Nimaga? 11 da oshim bor. Bo'lmasmi? Haydar sen olasan. Bo'ldi. Bola faqat g'alaba. Chindilami? Faqat yutishga harakat qilamiz. O'rta trener, keling boshqacha taktikada o'ynaylik. Ikkita qanotdan hujumlarga o'tamiz. O'rtada kuchli pressing qilib, tiki-taka usulida avtobus qo'yamiz, o'n paslar bilan g'alaba qozonsak bo'ladi. Bolani chaqirsa bo'ladi. Yutamiz, faqat tempo yutamiz. Bo'ldi. Shular ham futbolist endi. Mani semizligini qara. Zan bolay tashlamay, hop. O'zi butun umr latta ko'pdi debgan bo'lsang, yaqin-yaqin hamda zo'r stadionlarda o'ynab, odam bo'lib qoldaringda. Ha, endi zo'r stadionda o'ynab, katta bo'lgandan keyin latta bo'lishdan yaxshiroq-ku. Ha, biz futboldan keyin boru. Saunalarga borib, mazza qilib dam olamiz. Biz saunalarga borib, mazza qilib dam olib, keyin o'yinga boramiz. Bizning jamoada varatada Labbanov turadi, Labbanov. Harakat faqat turadi. Biz avaratlar otilib ham turadi. Oyog'ini ko'rsatsanlarmi oyog'ini? Bu trenirovka qo'rib borib, baqvatlashib ketgan bu, pishib ketgan. Men betni ko'rsatsammi? Bu yutqizib bezlashib ketgan. Salla borib, baribir jahon chempionatiga chiqa olmaysan. Ana. Nima deding? Jahon chempionatiga chiqa olmaysan. Bu gapchi sendan kattalar ham aytgan. Sen Braziliyada boru, dünyadaki en zor stadionlardan bittasi Maracana stadionu bor. Nima? Hayır. Sende Bunyadkar stadionu bor. Bizda futbol qiroli Pele bor. Bizning Chilonzordachi Bunyodkor stadioni bor. Bizda jahon chempionatining 5 ta kubogi bor. Bizda atrofida 8 ta kichkina poylasi bo'lgan Bunyodkor stadioni bor. Bizda eng zo'r futbolistlar bor. Bizda Bunyodkor stadioni. Ko'rasizlarmi? Braziliyada ham Bunyodkorni bilishadi. Bizani Maracana stadionini boru, eng zo'r arxitektorlar qurgan. Bizda ham xuddi shunaqa stadionni oddiy shoferlar qurgan. Bizda har bitta futbolchisi 12 ta kamera oladi. Bizda bitta kamera 12 ta viloyatda oladi. Men o'zim boru 11 ta futbolchi aldiyman. Bizdachi Ahmad Boy deganlari bor. Kerak bo'lsa butun Braziliyani aldab tashlaydi. Oyim, savollar bilan futbolda gaplashamiz. Qadrli futbol ixlosmandlari, mana uchrashuv boshlandi. Yaxshi. Dastlabki daqiqalardan raqiblarimiz kutilganidek tashabbusni qo'lga olib ko'rdi. Aleksandr Lobanov egallab oldi. Afsuski, darvozabonning xatosi jamoamizga qimmatga tushdi. Jibarov 0-1. Jibarov oldinda Braziliya. Jibarov, sen o'tkazib yubording. Jibarov. Kel, sen zamena, kel. Sen o'tkazib yubording. Hozir 1 minut. Alo. Gaplashaylik. Oyna, zo'r. Davay. Yaxshi. Zo'r. Voy. Qanaqa o'ynaymiz?
چراغ چکالی و اغلب زه خراغ ده و اینیو لبز میور گرم خاکم من اوزبکستان ملی ترم جماسه ستادیون ده چراغ اوچگنگی قرمستان تشبسنه اوز قولگی آلده جماس استدن قدانلگن تاریخی غلبه بلن بو بارگ باغ تمز السلام علیکم السلام علیکم میلیون جماسنی یشدی مخلیستره میلیون جماسه خر کنسر دستورده سیزاره چون ینگلیک یاره چیه حرکت خلده بو کنسر دستورده ینگلیک میمان قرچینگیزده بابر ترسونو Hindiston juda go'zal mamlakat. U yerga ko'plab turistlar tashrif buyuradi. Hozir esa barchamiz birgalikda Hindistonga, ya'ni Toj Mahalga sayohat qilamiz. Marhamat. Oh, Hindiston, muhabbat o'lkasi. Toj Mahal ham shunday o'zgarish turibdi. Odamlarni aytmaysizmi? Qora odamlar. Tarixni muhrlab qo'yishdi. O'pyar hepta, chigi-chigi. O'pyar hepta. Har bir go'zallik uchun xunuk darab bor. Ma! Bora yo'q qoli. Aka menga bermaysiz o'lik. Bermaysiz. Mana darab bor. Ma! Oxirgi so'zsa kerak. Odamlarni ham shu tarixga muhrlab qo'yamiz ey bularni. Ha. Ey, yelkam ishiq. Ma, o'sha. Rahmat aka. O, Toj Mahal. Qara, ajoyib davlat ekan. Very good, very good. Rasmga o'chamiz, qara. Ana. Foto. O. Mertum sepyar kirtaxu. Jirtaxe. Charo. Kirtaxe. Bam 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 bam. Bam bam hamko jamgay. Ni Mahalladagi har qanday noxush vaziyatni mahalla raislarimiz odillik bilan hal qilishadi. Bizda mahallaning olifta yo'l to'sar yigitlari ko'ramiz. Voy bolib qo'yvoring, nima qo'yvoramiz? Hozir bitta qo'yvoramiz hozir. Voy kiyimlim sog'ib bu. Voy yordam beringlar. O'zimiz beramiz. Voy qara qara. Nima qilyapsizlar? Qara qara. Nima qilyapsizlar? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shu yo'lni to'sib gopstop zanjirlarigacha zo'rlab. Nima? Yo'lni to'sib gopstop zo'rlab? Mayli, faqat sigar chakmalaring. Mahallani ozodaligiga qaralaring, faqat. Assalomu alaykum, assalomu alaykum velopoyganing yashaddi ixlosmandlari. Mana bugun Fransiyada bo'lib o'tayotgan Tour de France musobaqasining finish chizig'idan reportajimizni to'g'ridan-to'g'ri olib bormoqdamiz. Mana birinchidan sportchilarimiz marra chizig'iga yaqinlashib kelmoqda. Birinchi bo'lib amerikalik sportchimiz Lance Armstrong, uning ortidan esa britaniyalik sportchi Mark Cavendish. Tarixiy voqea, uchinchi bo'lib o'zbekistonlik velopoygachi. Kep qolinglar, mana sikra qayda qilishilmay nollab qo'y. Yeninglar. Labini botoks qildirgan qizlar hech qachon cho'kib ketmas ekan. Sartaroshxona zamonaviy tilda aytganda salon. Salonda vazni uncha og'ir bo'lmagan, yengilroq yigitlar. T
Tima, da da. Tima, da da da. Smut, kara mengi kim like bas? Kim bas? Heza like bas. Bile bastı. Bile sanu. Komite ge? İş kalıp sar taraş ona mı? Kim bu? Ana, bir nesne kayıtın rasım turtuyu. Good morning. Okey, sarı taraş mısınız? Yo, stilist mi sen? Oy, stilist eken o mu? Saç olasın mı saç? Da, no da, şey. Böyle kaçın okey, ana okey kalsın ben saçım mı? Okey, selamun aleyküm saç. Selamun aleyküm, yaşımız kendi oturayım. Ve bunu sen stilist eken o? Normal, hatıra ben geleyim. Baptı, fakat kolun tek kızmasına alırı. Sidiyeti ruhuna. Sekin oturayım, stil siner. Mahallede namımız çıkıp gitmesi oldu. Mami kaskı izap koyayım. Wow, boyun. Ayında taş götürgen de şuna boyun bakatlaş bir de. Ya burası da bir yurt duruş gerek, okey? Değil mi? Da. Mami yuvamız mı saçını? Bu saçı mı? Hı. Kaynak bu saçı. uyda yağ yok muydu? Yok, olmadı. Bana şunca yağ. Zığır ya. Mayakaraları. Erkek kişi bile ayol kişinin farkı buluş gibi. Oti hayvanla diye fark oladı. Mesela tov bile horozi farkı, horozi pıhı oladı pıhı. Uruşken de tıkı oladı pıhını. Orası kere ya. Sıkıntı abi. Şimdi şu bollardan uyga borsa bolları dada deyip kütü oladı. Abi maktabda otorala meclisine fakat dadalar kesin kaysa biri borakın. bu bollar canım, Vayankamatta 11-3 xonadan qaytgan bollar. Mesela ben erkek kişilik için hatunum telefonuna, erim de bir yazık koyuyor, erim. Sen ne de bir yazık hatunayım? Solunuşka. Satça alı. Mene, tek kişi ol. Ha. Yeliğinde kedi yapsın. Aha. Yama bat. Tak etti. Açın esem. Veli gama. Törük kele. Tör onun da. Tör, mami ak kele. Mayda açılı kılasallik kele. Hemen. Nemi tırcay olsun. Nemi tırcay olsun. Bit durayım ha. Ur. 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 Cağım çıktı esim. Urama urama. Ur. Ana. Opa. Hozirgi kunda bekorchilik bilan vaqt o'tkazib o'zingiz xohlagan maoshdan umid qilishingiz qiyin. Shunday oldimki. Yig'ishtir obdochalaring abon bu yoqda. O'tirma tor ishlar. O'tirgan oldim seni. Tor ishlaring. Alisher. Do'stim, qadrdonim. He, qalishdi. Yaxshimi? Charchamasdan tinchmi? To'g'iz, yo'q, to'g'ichim. Vaalaykum assalom. Ha, birmi. Tor, tor oningda ishlar. Hammasiz ishchisizmi? Ha, hammas. Çukuplu. Ne demek ya? Ben kere alışır. Aha. Şu oğul çay işke olsayız. Yalnız yürüse duydum. Bu oldu. 2 milyon aylık verirsen bu oldu mı? Kam mı? Kam mı? Kam mı? Yok hayır. Kam mı? Çok mu? Hani tutkuna basık attı bunu. Ha. Bu oldu da burayı da şu 20 gün geldi. Aha. 1 milyon verirsen bu oldu mı? Kam mı? Kam mı? Çık! Ana! Çık dedim. Ha? Alişer 1 milyon kub, sağlık kamera aylık veriyorum. Neç bu ile atrafı da buluş gerek? Şu bir 500 milyon, 600 milyon böyle. Ha yok yok, onun ilacı yok. Kadırdağımızı da... Ya ilacı yok. Yaşı'dan bir yukottu bu gelmez orta. Orta 500 milyon, 600 milyon alış için Tony'yle okup diplom bile geliş gerek. Ana endi siz en kımmat baka buyumingizni ham arzon narxga sotishingiz mumkin. Vahşi zor sayt eken o. Vay anasını mı eken şunu hiç düşünmedim değil. Ana OLX deken sayt çıktı. Koklagen nerseye satı orsayın bula eken karı. Vay bu mısın? Ben şarj satı ola kalayım. Yenge snobere kalayım. Tur orası rasım kalayım. Bu interneti koyuladın rasım. Tur rahat tur. Ana koyduk az telefon bu kızı. Bırak az telefon. Darro. Alo. Ha elan verirdik elan verirdik. Ya az yine eskirağı yuv yuv işlese buladı leken. Okey. O şarf satıladı, o hatının bana. Ya
Bahrijon siz qimmatroq bo'lsa ham sotib yuboring. Ho, senga kelin chiqyapti, jiddi. Ho, aka, u mening xotinim do'm emas. Qaysi qursin, ha? Aka, ana temada seriozni aytmadingiz. Qanaqa sharif xotin temasini aytdim, aka, jonimga tegib ketdi. Ada sotdingizmi? Sota olmayman, shuni to'xtatib turing. Zamonaviy butiklarimizning kiyim almashtirish xonalari barcha jihozlar bilan jihozlangan. U yerda siz ko'zgu kiyim ilgichlarini ko'rishingiz mumkin va albatta eshiklari qulflanadi. Bozorlarda esa o'sha barchamizga tanish holat. Qareyligi yarashdi ustundagi. Zo'r turibdi. Qaytib kelamiz. Zo'r turibdi, olavering. Amaki bizni kiyim olamiz deb aytib qochib turing. Kechirasiz. Har xil odam bordi, e'tibor bermang. Bemalol kiyinavering, lekin kiyim zo'r turibdi, sizga yarashib turibdi. Yarashib turibdi. Rahmat sizga. Zo'r turibdi. Samzam. Amaki, kiyim olmasa beti qochib turing, uyalmaysizmi? Kechirasiz. Tuba qildi. Bozorda, bozorda bo'lib turadi, e'tibor bermang. Qaramaydimi odam kiyim olmasa? Orqalari yaxshi turibdimi? Rostsiz zo'r. Zamonlar sizga. Amaki, kiyim olmasa uyalmaysizmi? Qoching beti. Kechirasiz. Qarashmaydi. Yaxshi turdi xullas. Rahmat sizga. Bo'ladi. Bo'ldi. Bo'lsa paketga solib berasiz chiroyli. Bo'ldi. Yuror kechiradi. Mana qodam sizlar uyalmaysizlarmi? Nima kerak sizlarga? Kechirdi. Marhamat, ana endi ko'ramiz bizda kutilmagan mehmon. Oke, sizlar o'kishlamaydi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Alo, gasmi? Qanaqa gasmi? Doga pulini to'lab qo'yganmi? Ey, men bu yerda bitta o'zim turaman, lekin 10 kishining pulini to'lab qo'yganman. Mani oldim kelib gasmi demang, tushundingizmi? Haqqingiz ham yo'q. Chunki men pulini oldindan to'lab qo'yganman. Yo'q, men turaman shu xonadonda, bitta o'zim turaman, lekin 10 kishining pulini to'lab qo'yganman. Stop! Bitta o'zing turasizmi? Ha, bitta o'zim turaman. Praktikada o'zingmisiz? Ha, o'zimmi. Bepga reja bo'yicha yo'l tushyotdi. Mana bu uylar buzilyapti. Shunga nechta odam propiskada bo'lsa, bittadan uy bermoqchi edik. Yo'q, aka, biz ko'pchilikmiz. Men hazirlashdim. Farzand dunyoga kelishi ota uchun baxt. Rossiyada farzand dunyoga keldi. Rossiyada tug'ruxona ko'ramiz. Natasha! Чего? Что случилось? Опять узбек! Я рус, ты рус. Почему все мои дети узбек? Aholisi 1,5 milliarddan ko'proq bo'lgan Xitoyda tug'ruqxona. Hozirgi kunda avtosalondan Captiva olib chiqish, tug'ruqxonadan bola olib chiqish bilan bir xil ekan. Pulini to'lab qo'yib, uni ham 9 oy kutasan, buni ham 9 oy kutasan. O'zbekistonda farzand dunyoga keldi, tug'ruqxona. Hozir Mahmudovaning yeri chiqadi, Mahmudov. Voy marabusin. Voy mora bo'lib tashasin. Rahmat, rahmat. Haqiqiy ota. Rahmat. Haqiqiy ota-ya. Mora bo'lsin mora. Morola bo'lib tashasin. Siz kim bo'lib ishlaysiz? Men doyalarman. Doyalarimsiz. Mana. Rahmat. Bu yaqishim baqirishib turdilar. Rahmat, baxtsizlar. Jonli javob. Bu yaqishim qo'rqib turdilar. Qo'rqdingizmi? Mana. Bu yaqishim qoravullar. Ha, xotiningiz kirgizmasalar qattan tug'ardilar. Mana. Ha, bu yo kishim nima qotdilar bo'ldi? Qarang. Bemor Mirza xola, siz hozir tug'asiz. Chilarli. Rahmat sizlarga, rahmat. Yuring adajoniz. Ya, tez malatiz. Atiz malatiz. Mana, bering. Atiz malatiz. Qo'ymaysiz, qo'ymaysiz. Mana. Rahmat. Atiz malatiz. O'g'lingiz ko'p yo'ziz. Chidab qolganingiz o'g'a. Rahmat. Mana, qo'ymadi. Shu oxiri. Tegi yetasizlar shuni. Rahmat. Yuring adajoniz, shirinligini qarang, qirtasiz, qirtasiz. Voy o'xshab qadas. Yana
balasi Alla bolam Bola canım Senden bulak kimim var Senden bulak kimim var Senden bulak kimim var Senden bulak kimim var Senden bulak nimem var Senden bulak nimem var Ketdi xotin. Tabriklaymiz, moro bo'lsin, moro bo'lsin. Shakar farzandlarimiz ko'payaversin. Sahnada sizlarni sog'ingan million jamoasi. Ana endi marhamat, million jamoasining yana 3 nafar a'zosini taklif etib qolamiz. Guldiroz qarsagingiz bilan, o'zgacha uslub bilan gap yo'q triosi. Assalomu alaykum. Qarshingizda gap yotiryapsiz. Bugun konsertga biz sevib tomosha qiladigan klassik kinolarning so'zlaridan foydalanganmiz va bozor mavzusiga murojaat qildik. Nega bozor? Chunki taniqli insonlarni bozorda kamdan-kam ko'ramiz. Shuning uchun tasavvur qilib ko'ring. Shuning taniqli insonlarni bozorda ko'rish oddiy hol bo'lganda qanday bo'lardi? Demak, taniqli insonlar hamda bozor. Ketdik. Bozorga kirib kelishingiz bilan birinchi uchratadigan odamingiz bu bozor ob-havosini biladigan odam. Bugungi bozorimizning ob-havosi 7850 7800. Raqamlar bir kuni jam bo'ldi. 1 dan tortib 9 ga qadar. 19 80 80 82 83 84 85 86. Yo, senda ish bor edi. Qanaqa ish? Katta pul kerak o'g'lim. Katta pul yasin beraman. Malchi. Edesin ha? Korkma. Gel olur. Bora veremem Seni ortiğinden Gel o şey mancalakıyı aldın ki dostum. Bunu da olsun ne demek? Mancalakı dedim mancalakı. Haa malçek. Gidesin de. Ben seni yarım desem Yanında yarın var iken Kınlin üşe yar gezar iken Enim akıl aman ait Maskavlarga gitti gitti Yarın görmeydi de tam etti gitti Hani yerde balıkçılarının çeylesi var Uşak o barama kalsın Bazar rastalar arasında Ulug'bek Rahmatullayev Kaytaraman Ulug'bek Rahmatullayev Dep kalıylar, hop kalıylar Çirin ne şeker olmalı bor, kep kalın, hop kalın, ye gelle dermanda, yeme gelle armanda. Maşar bey, bıçakınızı verin, hı? Bıçakınızı verin tekla, bana. Kırmızı olma, şirin bularken. Yaşı yaşaş kelimak gerek, yaşı güne bul gerek. Bul hamanı içideki tahta. Otası gel. Araza oldu, onası gel, kampıza oldu, siz gel, sen parayımı oku. Ala, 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 ala. Kışlak ağını senden cüdeyem noraz. Kaytımını vermezmişsin. Kırkocuk oranına gecik. Kırın inme. Kertalar bilen gelpeş kendi onluğundan turup gelpeş. Kırkocuk oranına gecik. Bunca dumala aşasın, o seni bir taşa değil, iki taşa değil, buldular. Bozor rastalari orasida Shohruxxon va Asal Shodiyeva. Qaytaraman. Shohruxxon va Asal Shodiyeva. Xotin, pul ko'p, uni tashvishini qilma. Bu yog'ini akang qarag'iga qo'yib ber, men bor. Шухрат Аке, вы много дали? Сдачи не надо. Большое спасибо. Ой, алло, к
47 8 50 Hazır, hazır, hazır yetkilendim. Haa uğru! Adamlar uğrunu şeyler! Halayak uğru! Uğurlik digeniz ne mi? Hande çutursam iken, bana bu uğuz seninki. Min bana şu çöntekinde ginersen uzingi bildirmezsen ap koysam. Bana şu uğur. Yeni düşündüğüm. Bozor rastalari orasida Abdulla Qurbonov. Qaytarmayman. Oshga zira bor mana, oshga ko'katlarimiz bor mana. Petrushka, kashnich, ukrop, giyohlar. Yuragimda bir so'z yotar sen. Bilarmisan, go'zal yorim, bilarmisan. Nima kerak? Bulut kerak. Bulut bo'lmasa. Yo'q, bulut bo'lmasa bo'lmaydi. Kichkam ham kerak. Kimda bor edi bu bulut? Topamiz. Abdulla. Nima bo'ldi? Topdingmi? Qidirmagan joyim qolmadi. Ha. Bulut bo'ladimi? Ana. Ha, bo'ladi. Endi va senga ertaga o'z o'ychasini butunlicha bor. Eshikni yop, eshikni. Oling. Abdullajon, shakarsan, shakar. Bozor rastalari orasida Kaniza. Qaytaraman, Kaniza. Birontasi yonmolmasin, xafa bo'laman hammasidan. Kelayotgan shanba kuni go'sht rastasini xo'jayin to'y qilyapti. Shunga bizni taklif qilgan. Borib xizmat qilmasak bo'lmaydi. Birgalashib borib kelamiz. Bormayman. Bilasanmi, go'sht rastasini mudiriya. Bormayman. Moyni qo'ymanglar. Oysidan qo'rqarmish. Nima yosh bo'lamisan? Bas qil. Sen oysini bilmaysan. Xolasa shaharni oyoqqa turg'izadi. Bozor rastalari orasida Davron Kabulov. Boya odamlar orasida obro'yingiz saqlab indamadim. Chak chiqibsa shu ishni boshlang. Nega? Men bilan maslahatlashsangiz bo'lardi. Pulingni olib kel o'zi. Sani puling, halol ishlab topgan puling. Va? Qaror. Sizdan bir tiyin ham olmayman. Pullarim esa sud orqali olaman. Bozor rastalari orasida Samuel Babayan. Qaytaraman, Babayan. Menga farqi yo'q, farqi yo'q. Mayli, bolalar, ruhingiz tushmasin. Bu safar yetkizdik, keyingi yil yetamiz albatta. Kim ekan? Qani tuyog'ingni chiqilachi bu yerdan. Nima deyapsan o'zi? Sizni hamma yomon ko'radi. Dadam, oyim, qishloqdagi odamlar, magazinchi Qaybulla. Nima deyapti o'zi? Sabardas, baquvvat ekansiz. Qamal, men bora qolay, vaqt to'q qopti. To'xtanglar, to'xtanglar. E, xotinga ayting, ovozini o'chirsin. Men hozir Toshkan bilan gaplashdim. Bor nima dedi? Yo'q. Yakke. Bormayman.
Ya kedi yapma senge. Yok var mıyım uğraşsız. Ben uğraşım niyem bilet. Her balanı bilet. Koy onu vurma. Yap ki. Nazarat. Ruhsat et bir çöy. Bu oldu. Bugünden başla futbol tamam. Bu oldu. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Maxsus million uchun gap o'tiryapsiz bo'ldi. Rahmat. O'zbekistonlik yigitlar, 5 nafar aka-ukalar boshqa millat vakili bo'lgan qizlar bilan turmush qurishdi. Qarshi oling, Rossiyada uylangan o'zbek yigiti. Ой, какой ужас. В общем так, меня зовут Наташа Васильевна. Мой бывший муж, он много пил, он мне вообще не нравился. Потом я вышла замуж за узбека, его зовут Кучкар. Да, он такой хороший, такой добрый. Ну, в общем, сейчас его увидите. Если бы это одну комнатную квартиру поширили бы. Это сначала мозги бы поширили бы. Сал мазги думай, э? У меня кишлаки розгар, э? Что? Розгар. Что такое розгар? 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 Сейчас. Вот. Эчке, патаринга ланна. Вот. Ужас. Вот это. Что это, ведро? Не, это ведро. А вот это розгар. Здесь... Родители, жена, дети, мактаб фонды, чохона, газ, свет, су, квартплата. Вот это все розгар. Сколько кладешь, вообще не заполняется. Кучкар, да. Все-таки это розгар? Твоя жена? Нет, это не жена. Вот это жена. Вот. Че, опять ведро, да? Это жена в конце закрыто. Вот, вот это жена. И чё? Чумадим? Нет. Галча, после 20 лет ну? Я домой пойду, всем закрыто будет, а мне открыто будет. Моя жена, вот душе и бог, а я шарм вообще чёткий. Там написано, посторонним вход запрещен. Не призналяться, а? В салоне дети. Вот моя жена. Ну и чё? Чё ты собираешься делать? Кетамане хотеном бесогон. Моя жена, хорошо. Чем? Меня, что ли? А. Я тебе борщ приготовила. Борщ? Да. Опять борщ? Да. Сейчас, ты курсы мамы. Вот, думай свои мозги. Я... Работу пойду, с утра до вечера, долби, зорга, домой прихожу, ты, я, долби. я не железный человек, я не Халк, я не Спайдермен, не остался. Если бы моя жена была, он как шти, ой, казыкарта, ож, думгаза, все, ништяк. Потом я опять Спайдермен, выз, работал бы. Я тебя не уважаю, но я ухожу. Кетамане. Куда китаса? Тогда знаешь что? Забери вот этот розгар и свою жену. И дуй отсюда. Дуй! Розгар, жена. Короче, я оба люблю.
Ana endi qarshi oling. Ispaniyaga ichkiyo bo'lib borgan Ahmad. Yaxshiyam chiqib oldingiz aka. Ispaniya, korrido, buqaqan. Xotinni buqadan kam joyi yo. Oti bormi? Oti bor, mana u. Buni puli buqa, avozi sigir. Ismlarini so'radim. Ismi Paola. Paola. Paola emas. Paola. O'zingiz ismingizchi? Men ismim Miguel Alfonso Tejeras. Qisqa qilib Alfonso deb qo'yaverasiz. Alfonso, qanaqa tanishgansizlar? Recuerdo que al llegar ni me miraste. Fui solo una más de siempre. Men bog'da turganimda Paola meni oldimga Ferrari'da keldi. U juda ham chiroyli edi. Ayniqsa quyosh tushganda yarqirab turardi. Uni to'rtta baloni salonlari qizil setkadan to'qilgan. Ko'sha edi. Paul esa uning ichida o'tirar edi. U ko'rinmasdi. Ko'rinish uchun sekin oynani ochdi. Oynani ochganda esa uning Hay aqlanam qo'yib, sindagining zahri turq turar edi. Nima qilay, bu turq Ferrari'ning ichida edi. Lekin menga uni ko'rinishidan ko'ra ko'proq kulgisi yoqqan edi. Voy. Aqlayotganim ko'z yoshim emas, uning kulgisi edi. Paola, mana bugun 20 ga to'lganingga 40 yil bo'ldi. Shuning uchun senga nima sovg'a qilay? Voy. Sena? Ha? Menga ya? Ha? Voy. Rostam? Bo'lmasa, qo'llarimga, bo'ynalarimga, quloqlarimga kerakli narsani sovg'a qiloq. Bo'ldi unda, chiroyli bir sovun sovg'a qilay. Ha, Paola, nega peshanangni nastrenasi yo'q? Chunki oxirgi paytda mehringni his qilmaydigan bo'lib qoldim. O'zi bu yoshga kirib, ko'p narsani his qilmaydigan bo'lib qolding. Kel, Paola, bugun men Barsa, sen Real bo'lasan. Nega? El Clasico'n ko'rmadingmi? Ata Grealam 2 marta urdi. Unisini kelishib olamiz. O'tib ketib bo'lmasa. Qatki? El Clasico'ga. Marhamat, qarshi oling. Shotlandiyaga kuyov bo'lgan Umid Wallis.
Rahmat xotin, rahmat. Adasi yaxshi dam oldizmi? Rahmat, yaxshi dam oldim. Mana letni yub kelgan mutib oldim. Onasi? Nabi. Qora yubkamni dazbonlab qo'y. A nima, tinchlikmi? Bugun oshim bor. Bag'ri? Qo'lingga nima qildi? Bu yiqib tushdim, ko'kardi. Menga qara shu, sen qadam olishing yoqmayapti, menga og'ripayot. Kecha oyog'ingga nima qildim, yiqilib tushdim, ko'kardi deding. Bugun qo'lingga nima qildim, yiqilib tushdim, ko'kardi bo'lsa. Hech zamonda odamzod bo'yim bilan ham yiqiladimi, ha? Bu ko'karmagan. Nima unda? Bu yara. Yaramas. Yara. Yaramas. Yaramas. Kim u yaramas? Siz yaramas. Marazmanu. Adasi, eshitdingizmi? Ani qo'shni mahalladagi villam bor-u. Ha, villam. O'shaning o'g'li uyalmasdan kechqurun ko'chaga shim kiyib chiqotgan ekan. Qanday bedodlik? Mahalla ko'yqa qarayapti. Shatlanchiligimiz qatti qoldi. Shuni ayting, erkakmisan, kalta-kalta yubkalarni kiyib chiq. Yo'q, maza qil. Qayoqqa qara? Zamon qayoqqa ketyapti onasi? Shotlandiya qiroli Karl 4-chi nomidan. Umrlar uzoq bo'lsin. O'z xotiniga yaramaslik qilganligi uchun Shotlandiya qonunlariga zid ravishda tundu uxlaganda pijama kiyganligi uchun. Eng asosiysi, qo'shni farzandning tarbiyasiga bee'tibor bo'lganligi uchun. Umid Wolves a'zolari tanasidan judo etilsin. Yo'q. Men bunga qarab tura olmayman. Shavqat so'ra mahbus. Yo'q. Shavqat so'ra mahbus. Ozodlik. Ozodlik sening tana a'zolaringa beriladi. Unday bo'lsa, yuragimni London ostonasiga qo'ying. Jigarimni esa Wales ko'chalarini aylantiring. Qo'llarimni esa Labanovga beringlar. Oyoqlarimni esa Jeparovga beringlar. Men o'zbek shou biznesiga o'xshayman. Nimaga? O'lib boryapman. O'pkam Abdulla Qurbonovga beringlar. Leyni chiqar. Tushunmadim, nima deding? Kimga berdingsan? Mahallamizga Soqov Sobirga berlaring. Shunaqa demaysanmi? Shotlandiya qiroli Karl 4-chi nomidan. Qirolimiz adresda adashganliklari uchun Umid Wolves af etilsin va unga avtomobil sovg'a qilinsin. Uzr. Avtomobil! Qarshi oling, yaponiyalik qizga uylangan It Chang. Ne bajin na pai baje. Na pai baje. La pa la pa. Na pai baje. La pa la pa. Va alaykum assalom, va alaykum assalom. Mana eshitib keldik, sevib uylangan ekansiz. Ha, albatta sevib uylanganmiz. Shu hozirgi sevishganlar bilan oldingi sevishganlar farqi bormi? Endi oldingi sevishganlar romantik bo'lgan. Mana qiz ketdi. Otta. Ha, yigit ketdi. Endi hozirgi sevishganlar mana qiz ketdi. Captiva. Yigit ketdi. Siz o'zbek ekansiz, keling yapon, qanaqa tushunasizlar? Bu oddiy konfu usullarda tushunamiz, mana. Gijabaja, vuja. Ay, yamalar guva. Dedilar? Sabzini to'g'rab osh qilgansan, piyoz yo'q deyapti. Hozir.
Boblayman. Jiba-jiba. Vujo. Nima xursan bo'lib ketdilar? Bodringa salat qilgansam noto'g'ri tushundi bu. Ey. U bazar u yipon, yipon. Keneyimga qaraq qilib uylangansiz. Endi bu. O'sha kun men mas edim, men mas edim. Bormas edim, sog' bo'lsam. Alo. Bo'ldi, kartochka ekamiz. Xo'p. Ha, nima deding? Qanaqa qilib uylangansiz? Ha, bu oddiy. Bu meni shogirdim bo'lgan. Hamma usullarimni qaytaradi mana. Fu, shu bitta udarimni qaytara olmagan, keyin uylanishga majbur bo'lgan. Qanaqa udar u? Shu oddiy, shu ko'ziga qarab qulanda qo'yib yuborganman. Keyin qaynatam olasan dedi. Hajmay deganman. Yaxshi. Savolim bor dedi mana, Jetli Bursinglarni ko'rasiz. Kinoda zo'r o'ynaydi, turklarni ham o'zi qilarmikan, nima deysiz? Chunki ular ham kino aktyor, ham sportsmenda. Lekin biz aktyorlar bilasan, mana alkashlarni, mashinalar rolini zo'r o'ynaydi. Nimaga? Chunki biz aktyorlar ham aktyor. Ham aktyor, ham professional aktyorda. Gapirdingiz, foks ko'rsatmaysizmi? Bo'ldi, e'lon qil. Xonimlar va janoblar, ijtimoiy foks bo'ladi. Hangma? Yo'q, sen o'ylagan foks emas. Yo'q, bu oddiy foks. Mana tur. Iltimos, mana shu svetni o'chirib olinglar. O'chiringlar. Rahmat. Buni sizlar ham o'chirib olinglar. O'chir, bu ana. Hurmatli fuqarolar, agar mana shu svetlarni o'chirib yursalaring, chiki-chiki qishloqlarda ham svet yonadi. Ottirilgan pulga esa men senga iPhone olib beraman. Ajoyib. Ya bu reklama, sen berilib ketma uni. Bu keneyim jim turibdilar, gapirmaysizlarmi? Bu talant bo'lganicha jim turibdi-da, u talanti yo'qlar, u jibir-jibir qiladigan. Biz konfu bilan milliy san'atni aralashtirganmiz. Marhamat, ko'ringlar. Et to'ylar bavorak. Raketop! Jonim Jubbosin Tuyona bulsin Jonindan Birle jonim Bo'ldi Shu menga avji rasa yoqatdi Qara, avji xalqqa ham yoqyapti. Lekin yaponlarning bitta ajoyib fe'li bor ekan. Nima? Mana shu o'zbek ayollari qiladigan ishni, bir kunlik ishni shunda buyurib tashsam, yaramayman deydi yapon. Ki yaramasang dedim-da, bunga qarab dedim-da. Uyinga bor dedim. Sumali, ushlar osmali, jozibali, salima. Marhamat, kutib oling. Arabistonga kuyov bo'lgan Ali Sheikh. Assalomu alaykum al sihatnaki o'zbekiya. Voy adajon issiq, qilichsiz, qilich. Sampcho. Mamlech. Pocho.
ekansiz, sizga bitta savolim bordi. Hop. Bizdan boshqa hech kimni yaxshi ko'rmaganmisiz? Yo, yoshligimda bitta qiz bo'lardi, o'sha bilan ko'rishib turardim. Ish qilib gaplashmayapsizmi? Yo, ish qilmay gaplasha olmayman. Ha, ana, birinchi xotiningizdan chiqib kelyapti. Mal habibi malu, qulu li wa sajralu. Albarh kani bilini, li yusbi ya. حبيت قلبي انا نعيش في الهانه سقني ولا فاقني ولا غيره في الحاله شوفني وخلاني يمكن ثاني تماما كيف عملت ثاني خشتي قطان جوزا واي برشوسكام خالي اداس باشين انا مسرو علي واي كراسك قمه تراد 5000 خني قالو o'zichi bitta kraska olib berolmaysizda lekin man adasi 5 daqiqa vaqt ajrating hayot 35 yil bo'ldi sizga turmushga chiqqanimga 5 daqiqa vaqt ajrating desam hayot deysiz 5 daqiqa vaqt ajrating desam hayot deysiz hayot deysiz nima o'zi bu hayot o g'alcha hayot to'mma odamsiz. Siz deb emiratda bosh ko'tara olmaydigan bo'lib qoldim. Nimaga? Katta o'g'lingiz bilan ma'm kichkina xotiningiz bitta kollejda o'qiydi. O xotin men o'g'limni o'ylab shunaqa qilganman. Tarbiyasini o'ylaganman. Voy, qanaqa tarbiya? O'g'lim darsda onam o'tiribdilar deb jim o'tiradi. Adasi? Shuncha xotin olib nima baraka topdingiz? Iya. Barakani qamas yo'tda yo. Bir deganda 5 xil ovqat, 5 xil go'zallik, 5 xil massaj. Nima qilardingiz, eplonmasiz 5 ta xotin olib? 10 ta bo'lsa 10 ni boshqa. Bularni 10 ni boshqa, sani 10 ning boshqa. Kir o'rning kirib yot. Bugun quyon dam oladi. Qarshi oling, o'zimizda o'zbek qiziga uylangan, o'zbek qizini hech narsaga almashtirmagan Otash polvon. Voy, o'zim aylanib ketdim adajonisidan. Dunyo turguncha tursin, bolalarimni baxtiga sog' bo'lsin. O'zim aylanib ketdim adajonis ko'p ishlaydi. Hozir ishdan kelalar charchab, yaxshi kayfiyatda kutib olishim kerak. Qo'llarda sovg'alari bo'ladi menga. Ha, hozir voy, adajonis keldim. Hozir kutib olaman o'zim aylanib ketdim. Assalomu alaykum adajon. Janım hay hay durma canım hay hay nazından ovozingdan qayba Adajonis, yosh keldingiz. Aytganingiz kelsin. Ne kech qoldingiz, qatti yuribsiz. Bolalar bilan choyxonada futbol ko'ruvdik. Adajonis, shu futbol sizga nima beradi? Onasi, bilmaysan-da. Mangi. Bir pas jim tur, ozgina turinglar realchilar achishsa. Xotin. Mayli, bo'pti. Mayli qara. Farzandlar qani, qizlaring qani, Feruzaxon qanilar? Voy qizlarimiz Feruzaxon, Inske ketdi dadasi. Shahnozaxonchi. Voy kutubxonaga ketdi. Munisaxonchi. Pishirq o'rgangani ketdi. Nigoraxonchi. Doktorga ketdi. O'g'iloychi. Kutubxonaga ketdi. O'g'il tug'asanmixonchi. Kollejga ketdi dadasi. To'xtasinoychi. O'rtoqlari bilan chiqib ketdi ko'chaga. Zaynab qani? Zaynab ham o'rtog'i bilan tashqariga chiqib ketdi. O'g'limiz Shohijahon qani? Menga qarang, o'sha tirranchingizmi? O'zim o'g'limda.
E o'g'lingiz ani bolalar bilan piva ichib o'tiribdi ko'chada. Ha, ichatdi o'g'il bolajonaydi. Chaqir bir ota bola gaplashaylik. Shohi Jahon chiq, adang chaqiryaptilar o'g'lim. O, bo'ylariga bo'ytivor Shohi Jahon. Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom o'g'il bola. Dada? Ha o'g'lim. Ma'lumki men bolalar bilan 2-3 kunga tog'ga ketayotgandim da dam olgani. Pulni qayerdaligini bilasiz o'g'il bola, sizga yarasha oradi, qolganlarga cholpillab qoladi o'g'il bola. Menga atab olgan 3-4 uyingiz bor edi-yu. Xo'p, ashini bittasini sotib oldim. Qolgan 2-tasida maza qilgan bo'lsangiz bo'ldi o'g'il bola. Dada? O'g'lim, sizdan so'ramay bitta ish qilib qo'ydim. Ish qilib o'g'il bo'ldimi? O'g'il dada, olmani tayyor olib tushatdi, o'g'il. Rahmat dada. Yana nima gap? Anu, aka-ukalaringiz keladi, o'shani aytmoqchi edim. O, qani, chaqirchi, chaqir. Kiringlar, mullar, kelinglar. O, bu yoki shu Ispaniyada 80 yoshli Paolaga uylanganlar. Nikohda xotinni mahriga nima berasiz deganda putni beraman deganlar. Ali Sheikh, Ali Sheikh. Assalomu alaykum. Keliniz. Aka! Bu uylandimi, erga tegdimi? Hammamizlar shu onamiz, bu ukamiz tuqqanlarda ichkaridan doktorlar chiqib kelib, bola yaxshi tug'ildi, shu farosati o'lik tug'ildi deyishgan. Yo, Umid taka g'ara, taka g'ara. Yaponiyada yer qimirlayaptimi? Ha, qari bo'lsak ham qimirlatyapmiz. Alo, Moskvada uylangan akamiz bo'lardi, eng kattamiz. Qalilar? Kelish kerak edi. Shunday. Xudoga shukr. Ko'rdinglarmi odamlar, Rossiyaga kamroq boringlar, xotinning o'rniga yer ro'padigan bo'lib qolasizlar. Oldindoqdan suvning qadri yo'q ekan. Mana. Hozir ikki og'iz so'z aytaman, yo'ni o'zing tushunib olasan. Qani? Er kishining ko'ziga tik boqmaydi. Xato qilsang to'g'ri deya oqlaydi. Qaynonasining oldida hech shalpayib yotmaydi. O'zimizni o'zbek qizidan qo'ymasin. Xiyonating kechirgan, kamchiliging yashirgan, bir qarashing tushungan o'zimizni o'zbek qizidan qo'ymasin. Urushu so'kishimizga chidagan, Louis Vuitton, Prado, Gucci olib bering demagan, Antalya, Bodrum, Yevropa tura tursin, o'z onasining uyiga bir oyda bir bormagan o'zimizni o'zbek qizidan qo'ymasin. Yapon, ispan, ruslaringa boqmasman. Shatland bo'lib yubkalaring kiymasman. Jahl qilib uyinga bor demasman. O'zimizning o'zbek qizdan qo'ymasin. Biz yuramiz choyxonada, har 2 kun to'yxonada. U bechora molxonada. O'zimizning o'zbek qizdan qo'ymasin. 10 tusa ham qomatini o'ylamas. Er orzusi o'g'ilgacha to'xtamas. Ota uchun Shohijahon bo'lsa biz, o'zimizning o'zbek qizidan qo'ymasin. Eslatib o'tamiz, bugungi konsert dasturimizning bosh homiysi Sochnaya Dalina savdo belgisi. Ana endi men sizlarga hozir 1 million jamoasini yashatdi muxlisdan kelgan maktubni, xatni o'qib eshittiraman. Assalomu alaykum, hurmatli million jamoasi a'zolari.
Biz muxlislar sizni konsert dasturingizni maroq bilan kuzatib boramiz. Ayniqsa Ulug'bek Rahmatullayev, Manzura, Jasur Umirov kabi xonandalarni chaqirib, ularni stolga o'tkazib qo'yib qiladigan hazilliklar yoqadi. Lekin nega faqat yoshlar? Barcha tanigan, xalqimiz suygan san'atkorlar, xalq artistlari Gulsanam Mamazoitova va Ozodbek Nazarbekovni olib chiqib stolga o'tkazib ularga hazil qila olmaysizlar-ku? To'g'ri, qila olmaysizlar. O'zbekiston va Qoraqalpog'iston xalq artisti Ozodbek Nazarbekov. Assalomu alaykum Ozodbek, xush kelibsiz konsert dasturimizga. Bu xatga men 100% qo'shilaman. Rostdan ham sizga hech qanaqa hazil qila olmaymiz. Kimga hazil qila olmaysan, bobo? Qana, assalomu alaykum Istiqlol. O'zbekiston va Qoraqalpog'iston Respublikasi xalq artisti Ozodbek Nazarbekov. Xush kelibsiz Ozod aka konsertimizga. Rahmat. Sizni ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Million jamoasini eng uzoq kutilgan mehmonxonandalardansiz. Rahmat. Har qalay o'zbek san'ati, milliy estradasini eng oldi qatorlardagi vakillaridansiz. Siz haqingizda juda ko'p yaxshi, yomon gaplar tarqalgan. Siz haqingizda yaxshi mishmishlar juda ko'p tarqalgan va biroz ishonish qiyin bo'lgan mishmishlar tarqalgan. To'g'ri. Masalan, Sergelida dom quriyotgan ekansiz. To'g'ri. Mishmishligi to'g'ri. Keyin mana qachon bir eshitaman, Ozodbek Nazarbekovning 4 ta xotini bor ekan. To'g'ri. Yo, mishmishligi to'g'ri. Keyin Ozodbek Nazarbekov ayol xonandalarga, hamkasblariga xushomad qilishi, gap otishi yaxshi ko'rar ekan deyshada. Yo, buni mishmishligi ham noto'g'ri. Rayhon, senga uylanaman. Go'shangamiz bog' bo'ladi, Rayhon. Sen unaqa odamni xijolat qilmang, iltimos. Bu bor yo'g'i qo'shiq u, to'g'rim? Unisiga bu qanaqa bola haqiqatdan? Rayhon bilan Rayhonning farqiga bormaydi. Endi bir kamit hammani oldi, hozir endi Rayhonning javobini ham qo'yib berishing qoluvdi. Ozod aka, iltimos ahamiyat bermang, bu texnik nosozlik. Bilamiz, siz ayol xonandalardan faqat Rayhon haqida aytgansiz-ku, to'g'rim? To'g'ri. Lola. Lola ham bor ekan-u. Bu ham gul. Hozir Munis demasam ishontira olmayman shekilli. Yonimda yotadi Munis bir ayol. Ya, Munis Rizayevani nazarda tutyapsiz. Bu qo'shiq ijro etilganda Munis beshikda yotardi. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Alla Pugachova ham ashula aytayotganda Maksim Galkin. Mayli, qo'ying, keling o'tiring. Yo'q, e. Mehmonlarning faxriy joyi bu. Endi bu safar boshqacharoq bo'ladi, bu safar siz o'tiring. Yo'q, e, endi mehmon otangday ulug' deyishadi. Yo, mezbon to'rida o'tirsa arzonchilik bo'ladi deydi. Shu stulga Ozodbek Nazarbekov o'tirsinlar deganlar, bitta chiroyli qarsak chalib. Hop, mana qarab turing. Davron Kabulov o'tirsin deganlar. Uzr, uka, o'tiring. Jon sotqinlar. Oppa. Shu millionni konsertiga bormang, bormang. U qiladi, bu qiladi, stolga o'tkazadi, desa men uni elektrический stol deb o'yladim. Davron Kabulov o'tkazib bo'lmaydi, deyishadi, mana o'tiribdi. Bora, Davron Kabulov o'tirganda Ozodbek Nazarbekovlar ham oyog'ida tik turadi. Deb o'ylashmasan Ozodbek, nima siz oldingizda hozir o'tirib olsam sal g'alati bo'lsa kerak.
Vali o'tirmaymiz, kelamiz ham o'tirmaymiz. Xo'p, bo'ladi. Endi bu safar boshqacharoq. Har doim xonandalar o'tirardi, ular gapirardi. Endi bu safar siz qo'shiq aytasiz. Mamma. Ha. Umrida qo'shiq aytmagan bola. Xo'p. Birinchi qo'shig'ini qo'shiq saltanatini eng cho'qqisida turgan odam bilan aytaman. Nima qildi? Futbol o'ynashni bilmaydigan bolani sразу Cristiano Ronaldo'ni oldiga tashlab qo'ymaysizmi? Hech narsa qilmaydi, iblis. Hozir juda oson bo'lib ketgan qo'shiq aytish. Men boshlab beraman, siz davom ettirasiz. Kelishdingmi? Men davom etaman. Xo'p. Yuragim ey, senga rahmim kelib ketdi. Arman seni yana bir bor tilib ketdi. Marhamat. Kechalari daydib yurgan talabani 11 dan so'ng Isuzuda olib ketdi. Mana bo'lar ekan, zo'r. Bo'ladi? Bo'lar ekan. Bo'ldi, ertaga klip olaman. Sho'xidan, ha? Mayli. Anjanliklar chaqaloqni ham sizlashadi anjanchasiga. Nonday shirin yumshoqlik bilan so'zlashadi anjanchasiga. Ketdik. Toshkentliklar okalarini ham birad deydi toshkentchasiga. Ish bitguncha eshigini ham tog'a deydi toshkentchasiga. Ishkal o'zi kallaxonadan meros. Yigitlari karkarroq biroz. Yep, problema bo'lib ketsa serios. Hal qiladi toshkentchasiga. Alo deydi toshkentchasiga. Zo'r. Misolgoh eram bog'mi? Oshiqlar ko'ngli chog'mi? Malika budur sog'mi? Bag'dodda nima gaplar? Bag'dodda nima gaplar? Asli muammo bormi? Yozgan ko'nglingiz chog'mi? Ba'zi odamlar sog'mi? Portalda nima gaplar? Portalda nima gaplar? Er so'rab balo bormi? Portalda nima gaplar? Portalda nima gaplar? Zo'r. Bo'lar ekan. Ozodbek aka, ijodingizni muntazam ravishda kuzatib boraman. Va bilishim bo'yicha bugungacha 600 dan ziyod qo'shiqlarni yaratgansiz. To'g'ri. Endi har bitta mavzuga qo'shiqlar bor-ku. Masalan, ob-havo ma'lumoti desiz, chaqmoq chaqar, chaqmoq chaqar bo'ladi-ku, to'g'ri. To'g'ri. Mana hozir bitta yengil aytaman, kecha xushxabar eshitib qoldim. Shu xabarga mos qo'shig'ingiz bormi? Qani? Futbol bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasi bosh murabbiyi Samvel Babayan iste'foga chiqish arafasida. Ketaman der ketsa ketar, ketsa ketar, ketsa ketar. O'rniga Davron kelsa kelar, kelsa kelar, kelsa kelar. Davron uysiz qolsa qolar, qolsa qolar. Yo, haqiqatda eshitdinglarmi? Sizlar o'qidinglarmi shuni? Davron milliy terma jamoaga murabbiy bo'lmoqchiman. Agar olib chiqa olmasam uyimni berib yuboraman. Rostmi shu gaplar? Ha ha ha. Uyman nomida emas-da. Lekin shu fikr yomon fikr emas lekin. Agar meni ham yordamga olsangiz jon deb qarash bo'lardi. Ha, birga murabbiylik qilamiz. Ha. Men bilmayman, uncha tushunmayman futbolni, to'g'risi. Oh, chiqsi yo'q, futbolchilarimiz ham tushunmaydi-ku. Ammo tarkib tuzishdan boshlasak ish. Mayli. Bizga maydon nima ketini bera olasizlarmi? Darvozaga kimni qo'yamiz? Darvozaga Alisher Fayz. Ketgach Ozodbek aka. Ha. Halim Ibragimovani qo'yaylik. Nega? 7 metrli darvozani bitta deb yopamiz-da. Bo'ldi, yaxshi. Xo'p. Himoya markaziga kimni qo'yamiz? Himoya markaziga Alisher Fayz. Yo, yo, bo'ldi. Boshqa variant dedi. Abduhoshim Ismoil. Nimaga? Bilasizmi, Davron hujumchi hujum qilib kelib qolganda Abduhoshim aka chalib tashladilar. Yaxshi chalallay ustoz. Bo'ldi, bo'ldi. Ikkita qanotga bo'lmasam benom guruhini qo'yaylik. Nimaga endi benom? Mana shuncha nomi chiqqan o'yinchilarimizni ham eplasha olmayapti-ku. Mana bunaqa nomi yo'q, qishloqda katta bo'layotgan talantlarga berishimiz kerakmi?
Bo'ladi, yaxshi. Xo'p. Xo'sh, endi tayanch yarim himoyachisiga, menimcha bu joyga mana Sher Fayz. Ozod aka, bilasizmi men nimaga bosh murabbiy bo'lmoqchiman? Xo'p. Mana shu tanish bilishlikni yo'qotish uchun bosh murabbiy bo'lmoqchiman. Tayanch yarim himoyachisiga, menimcha endi bu joyga men boshqa odamni ko'rmayman. Zulayho Boyxonova. Nega? Maydondagilarga hay-hay deb turadilar. Markazga kimni qo'yamiz? Markazgacha mana shu birdan xayolimga keldi, menimcha Parizoda yaxshi. Parizoda? Chunki markazdagi o'yinchi ham himoyada o'ynash kerak, ham hujumda o'ynash kerak. Shu oxirgi payt bir yaxshi o'ynab turgani shu. Bo'ldi, bo'ldi. O'ng qanotga qo'yamiz. O'ng qanotga Munis Rizayevani qo'yaylik. Hop. Yo, bekorga qo'ymayapman. O'ng qanotdagi o'yinchi juda ham kuchli bo'lishi kerak birinchidan. Ikkinchidan Munis Rizayeva administratorim hamma pullarimni yig'ishtirib, mana aldab qochib ketdi deb aldadi. Administrator mana hozir Toshkentda yuribdi. Jasur G'oyipovga turmushga chiqyapman deb hammamizni aldadi, lekin hali ham turmushga chiqqani yo'q. O'ng qanotga yaxshi aldaydigan o'yinchilar kerak. Hop. Sharqanot. Chap qanotga Yulduz Usmonovani qo'yamiz. Oo. Nega? Chunki chap qanotga bizga kuchli, tajribali legionerlar kerak. Yulduz Usmonov tajribali, kuchli legioner. 5 yil Turkiyada o'ynab kelganlar. Dunyo kezganlar-da, dunyo ko'rgan san'atkor, to'g'ri. Hujumkor, yarim himoyachi o'yingiz qo'ymasangiz bo'lmaydi. Ikkita sardorni qo'yaylik. Sardor Rahimxon bilan Sardor Mamadaliy. Nega ikkita Sardor? Bitta Sardor bilan eplomayamiz, ikkitasi bilan o'ynab ko'ray. Bo'ldi, bo'ldi. Faqat bitta iltimosim bor. Osh. Hujumga Ozodbek Nazarbekov qo'yamiz. Yo'q, bo'lmayman. Men yugura olmayman, u yerda tez yugurish kerak hujumchi. Ozodbekka sizdan yugurishni hech kim so'ramayapti. Stadionni kimdir to'ldirishi kerak-ku stadionni. Ozodbek, men ishonchim komil, mana shu zalda o'tirgan hozir har bitta tomoshabin sizdan hozir yana bitta jonli qo'shiq kutishyapti. Lekin buni iloji yo'q. Chunki Ozodbek Nazarbek hozirgacha 4 ta qo'shiqni jonli etib bo'ldilar. Birron narxini bilasizlar. Ikkinchidan Ozodbek Nazarbek bu yil va'da berganlar. Men Istiqlol san'at saroyida konsert qo'ymayman bu yil, dam olaman deganlar. Hozir 4 ta ashulani aytib bo'ldilar. Hop, 5-inchisini boshlasalar odamlar, "Ha, Ozodbek Nazarbekov bu yil ham Istiqlolda konsert qo'yibdi" deydimi odamlar? Ha? Bundan ko'ra qarsaklarning eng katta guldastasi bilan kuzatib qo'yamiz O'zbekiston va Qoraqalpog'iston Respublikasi xalq artisti Ozodbek Nazarbekov. Davron Kabulov. Rahmat. Sog' bo'linglar, rahmat. Minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat. Tashrif va ulashilgan xush kayfiyat uchun barcha-barchangizga yana bir bora xayrli kun tilab qolamiz va ana endi sizdan uzoq kuttirmagan holda million jamoasini chorlash arafasida turibmiz. Aniqroq aytadigan bo'lsak, million jamoasi vakillari dolzarb mavzulardan biriga qo'l urishgan. Bugungi kunga kelib yurtimizda juda ko'plab ijobiy o'zgarishlar amalga oshirilmoqda. Aniqroq aytadigan bo'lsak, aholi turmush tarzini yaxshilash, insonlarga imkoni boricha yaxshiroq sharoitlarni yaratib berish masalasiga davlatimiz rahbariyati alohida g'amxo'rlik bilan e'tibor qaratmoqda. Va bugungi kunga kelib xalq bilan to'g'ridan-to'g'ri muloqot qurishni yaxshilash maqsadida hukumat portallari va juda ko'plab fuqarolar qabulxonalari tashkil etilgani hech kimga sir emas. Bundan avval esa shikoyatlar o'z manziliga yetib borishi qiyin edi. Har qalay bu mavzuda batafsil gapirgandan ko'ra bunga shaxsan o'zingiz guvoh bo'lganingiz ma'qul. Nazarimizda diqqatingiz markazida shikoyat xati. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, tushunsizlar. Bir hayotda bir pastkash, ichi qora, bir razil tirnoqni ichidan kir qidiradigan odamlarni ko'rganmisizlar? O'shalardan bittasi manman-da. Hozir domim deb o'tgan hamma muammolarni mana shu qog'ozga tushirib keldim. Qog'oz bilan hal qilaman-da men. Demak, sizlar maqsadga o'tamiz.
Domuzdagi muammolar. Hop, men Nazarbek Shamshod. Menda u. Birinchi bo'lib, domimda issiq suv yo'qligi bois bolalarimni tunda hamma uxlagandan keyin soat 3-4 lada cho'miltirishga majbur bo'layapman. Ikkinchidan, podvalimizda suv toshib yotibdi. Bemalol balo bosa bo'ladigan ahvolda. Uchinchidan, mana shu joy zo'r deylikan. Yuqori qavatda ismini aytib bo'lmaydi endi. Ni ismli qiz bor. Shuni oldiga har xil qizlar kelib turadi-da. Jan yo'qotish kerak deb mahalla posbonlariga murojaat qildim. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi deyishdi-da, kelishdi-da, 10 minutdan keyin jimgina chiqib ketishdi. Ha? Hech kimga murojaat qilmadingizmi desanglar, murojaat qildim. Ana Toshkent va Toshkentliklar ko'rsatuv bor, bilasam. Ana o'shaga murojaat qildim, nima degan javob keldi? Siz Toshkentlik emassiz degan javob keldi. Iltimos, shu masalalarni ko'rib bersangiz, umid bilan Nazarbek Shamshod. Ya assalomu alaykum. Ya va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Ko'rib berasiz? Javob xat keladi. Ha, muammolami? Ha, ha. Bo'ldi, bo'ldi, yechib tashlaymiz bularni. Suvmi? Mana suv. Ya assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Fuqarodan murojaatnoma bor ekan, shuni ko'rib. Murojaatnoma? Xalqi bersanglar. Shikoyat xati. Suv. Assalomu alaykum hokim bo'y. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Nima bu? Xat. Hokim bo'yga tashakkurnoma. Yaxshi bo'lar ekanlar, shunaqa odamlar ham bor ekan, faqat ustimizda yozishadi. Domdagi yutuqlar haqida gapirmoqchiman, yashang. Siz ajratgan 148 million so'mga issiq suv to'liq qaytadan qurib chiqildi. Yetishda joy. Bir dinam, xalas ishlar. Podvaldagi bo'sh joydan unumli foydalanish maqsadida baliqchilik ko'li hosil qildik. Va qo'shimcha 8 ta ish o'rni yaratdik. Zo'r. Yuqori qavatda turadigan N ismli qiz. Bektim nima qiladi? Nargiza xonim. Bu Nargiza xon haqida bizga juda ko'p tashakkurnomalar kelgan. Nargiza xonning mehnatsevarligi. Bag'ri kengligi hammani birdek xursand qildi. Nargiza xondan butun mahalla ahli rozi. Ayniqsa Nargiza xondan mahalla posbonlari tunu kun xabar olib turishdi. Keyin mana shunaqa bizni maqtab yozgan odamlarga xursandchilik bo'lsin, yaxshi kayfiyat bo'lsin, gilam beringlar. Olib chiq gilamni. Olib chiqib beringlar hokim bo'lgan nomidan deb. Ber. Tezda bor. Topki. To'xta. Qayerda? Bu uyga bor, keneyinga berganda skeletdan sholcham olib chiq. Hop. Sizga ham rahmatmish. Olib keldim. Ha, yaxshi. Bo'l. Mana mashinani o'sha fuqaroga berib qo'yas. Bu hokim bo'ydan xat. Rahmat, rahmat. Rahmat, salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamasdan? Keldimi javob? Ha, keldi, keldi. Mana uncha tez. Javob xati. Keyin hokim bo'y nomidan anaqa nima? Gilam laqabli dasturmol berib yubordi. Nima qilaman buni? Hozir ana javob xatini o'qib ko'ring, kerak bo'ladi. Javob kelmasa menga keladi-da. Javob xati Nazarbek Shamshodga menga-da. Birinchidan, agar issiq suv muammosi sizni qiynayotgan bo'lsa, siz bemalol kelasizga. Issiq suv muammosi qiynayotgan bo'lsa, siz bemalol kelasizga ko'chib o'tishingiz mumkin. Shunda siz sovuq suvni ham qadriga yetasiz. Hamma narsa ideal bo'lmaydi-ku, mana ikkinchisiga o'tamiz. Podvolda suv toshganligini yozibsiz. Undan ko'ra mahallada hashar uyushtirib, shu podvolni tozalasangiz yaxshi bo'lardi. Har holda bu domda o'zingiz yashaysiz, hokim emas. Birga yashasak yaxshi bo'lardi, ha? Ko'rardik. Ne ismli qizga asotir tekkizmang.
qitil tekkizaman bo'lmasa. Undan ko'ra bolalaringizga lift hojatxona emasligini yaxshilab o'qitiring. Ey, mening bolalarim bunaqa emas. Hamma, hali shunaqami? Men ustidan kulasam. Kerak bo'lsa, undan kattasiga ham yozaman, hamma. Shunaqa. Yozib tashlayman hammasidan. Shu bolani ham ustidan yozish kerak-da. Ha, darvoqa yozib bo'lish ham ustidan. Hurmatli xonimlar va janoblar, ushbu konsertga tashrif buyurgan, ushbu zalda hozir bo'lib turgan har bir tomoshabinni qiziqtirayotgan va kuttirayotgan mavzuga nihoyat million jamoasi murojaat etish arafasida 15 mart kameralar ishga tushganidan keyin yo'l patrul xizmati xodimi Bir yuz o'ttiz mina. Shu kamerali ishga tushib, bizani nonimiz yarimta bo'ldi. Eslatmagin. Esingdami qanaqa turardik? Eslatma. Qanaqa bekinib turardik? Esingdami mashina kelayotganda qanaqa chiqarding? Bitta ko'rsat. Bitta ko'rsatmasa qiling. Bitta ko'rsatinglik. Shunaqa chiqqanda shofir qaq to'xtab to'tib berdi. Qo'rqib ketardi. Qo'rqib ketardi. Kim bilasa men qanaqa bo'lardim? Qanaqa? Mana. Mashinasiga borardi. Borarding. Kapitan turdi, hujjatlaringiz berdim. Hujjatlaringiz degan endi u to'tirab. Komandir hujjatim yo'q deganda, og'zidan spirt hidi kelib turardi. Bizimdan kim? Men shofir bo'lardim. Shopa, spirt qida kelgandan keyin hujjatlarni so'rardim. Hujjatlarni shunda olardim deb boshqasiga qarab. Shunda o'girlardim, bilardim orqamdan yurardim. U esa to'tirib orqamdan yalanardi. Komandir qo'yib yuboring. Yo'q. 300 ming beraman. Yo'q. 500 ming beraman. Yo'q. 1 million beraman. Yo'q. Yo'q. Unaqa davrlar endi yo'q. Nega aynan biz bilan? Kaldirdim. Nega? Axir boshqa xodimlar ham bor edi-ku. Bor edi. Ratsiya. Birinchi aloqaga. Aloqadamiz. Qaddasizlar? Lubov joyda. Qaraylar. Ha? Sizlar ham gay o'ynayapsizlar. Aziz do'stlar, hozirgi sahna ko'rinishini bor yo'g'i hazil o'rinda qabul qilasiz degan umidamiz har qalaydan xodimlari, yo'l patrul xizmat xodimlari xuddi shunday ahvolga tushib qolmaganini hammamiz yaxshi bilamiz. Har qalay oxirgi vaqtda bizning hazillarimizdan siyosat qiladigan odamlar ko'payib ketishganini ham inobatga olib qo'yasiz degan umidamiz. Va ana endi nazarimda musiqiy tanaffus qilish vaqti yetdi nazarimizda va bu tanaffusni bizga taqdim etishga eng munosib nomzod nazarimda o'zbek zamonaviy estradasining eng yorqin va maftunkor vakillaridan biri Munisa Rizayeva. Ko'zni cho'qqozlarimga qarab turib, nega meni xafa qilding? Insofing bormi? O'rtoqlarim bilan ko'cha aylangani chiqaman desam, qatga nima do'stim eshitmayapti. Ko'zni cho'qqozlarimga qarab turib, meni nega xafa qilding? Insofing bormi? Sochlarimni jamalat qil, seni ishdan kelishim kutsam, nima uchun rashtasan? Xafa. Necha yil bo'ldi menda xafa. Xafa. Ay, bendan o'g'il
insofing bormi? Dada jonisi magazinda bitta qizni ko'rdim desam. To'rtaga hazillarga rozi bo'ling. Ma hazillarni to'g'ri tushunaman lekin, Davron Kabulov. Nimani? Hazilni to'g'ri tushunaman. Stop, to'xtang. Boshqatdan qaytaring, juda ham tanish so'z. Men hazilni to'g'ri tushunaman, Davron Kabulov. Stol beringlar. Stol, stol, ha. Lekin bu repetitsiyada yo'q edi. Qog'oz bilan ruchka ham olib chiqyapsizmi? O'tiring. 10 milliondan любой. Oling, oling. Ha. Hozir xonandalardan ham любой narsa kutsa bo'ladi, yozing. Men. Yozing, yozing. Men Rizayeva Munisa. Ochtiz. Bahodirovna, yozing. Million jamoasini hamma repetitsiyasini qatnashdim. Monitordagi yozuvlarni hammasini ko'rib olganman. Xo'sh, meni arabcha raqsga tushishga hech kim majburlamadi. Bugungi sana qo'l. Qo'l ham oyoqdan farq qilmasa kerak. Xo'sh. Nima? O'ldiraman? Menga hozir ochuvdan ochuv tahdid qilishyapti. Yozing endi, ikkinchi qog'ozga yozing. Men Rizayeva Munisa Bahodirovna. Fuqaro Kabulov Davron Ravshanovichdan 50 ming AQSh dollari qarz oldim. Malikim, bugungi kungacha hech kimdan qarz olmaganman, Davron Kabulov. Munisa Rizayeva, siz hech kimdan qarz olmasligingizni hamma biladi. Mabodo men bir ish bermay qolsa, ikkinchisini ishga solish uchun bu. Tashrif uchun minnatdorchilik bildiramiz. O'zbek estradasining yorqin, latofatli va maftunkor vakili esa Munisa Rizayeva. Va ana endi azizlar, umid qilamanki, bugungi konsertning haqiqiy ma'noda bezagiga aylanishi kutilayotgan sahna ko'rinishiga murojaat etish arafasidaman. Bugungi kunga kelib yurtimizda to'y biznesi jiddiy taraqqiy etmoqda va to'ylar masalasida, marosimlar masalasida Yevropadan aslo qolishmayapmiz. Ammo 90-chi yillarning hovlilarida o'tadigan to'ylar ham bo'lardiki, ularning fayzi alohida edi. Biz sizga hozir mana shu ikki xil to'yni solishtirish imkoniyatini taqdim etmoqchimiz. Demak, diqqat qiling hurmatli xonimlar va janoblar, 90-chi yillar va
2017 yılının toy marosimlari solishtiriladi. Vaqt mashinasi qarsaklar eshitilmayapti. Tak tak, aloqadamiz-a? Kelin ko'k kirib keladi, sekin kelin orqasidan tutunni beramiz. Mayin to'r yoqlaring. Hamma narsa ssenariy bo'yicha davom etadi. Ha ha ha, mashka sosuq terasalla, mashaqqa stol stol, ha chiroyli bo'lsa, ha chiroqlarni yo'qotlaring. Toy toyday bo'lsa. Ey, qo'ni qo'shnilar, mahalla. Eng bir chiroyli toy bo'lsa, hamma, hamma olqishlab hozir kelin ko'k keladi. Bitti aşlayıp kutu alıyla ama hani bitti çabı hiç almadık onu da benden konuş Allah dayan ama hey hopuz kanı hopuz kötü mü kulda cazı getir oğlu ha hani raz raz ha çoydu bana yakışlı ben kelim yok yoktu. Ya hani bir de kutuallı çık, hani bir de röportaj çık koyayım. Ketto! Gelin bile giyolarımız geliyor yaptıyken toyla mübarek sada sastık. Toylamız merhamet. Şifa bilen gelirdi Asta asta kadem basar Kutlu olsun kademler Sevgi fazası da kütülgen keçe 2017 yıl 27 April Faraon atalmış tantanlar sarayda Biz bilen birge buluşunu ihtiyar etken Barça barça ke Uzbekona lütfüyle Assalamu aleykum deyip kalamız Hey karay monosum demek diyatçın karay Ah, joydami hammasi? Raz raz. Ey, ozgina rever qo'shib yuborsin ey. Hay, aytgan narsasini qo'shib yuboring. Jamra qada to'ymaydi-ku. Hoy. Raz. Ana endi yaxshi. Bo'lakan mana. Ey, qaranglar. Kiyovning o'rtoqlari kelib nima desa ham aytganini chop beringlar. O'tgan galga o'xshab kalta yeb ketmanglar yana. Qani, faizimizni bersin ha? Men boshladim so'zimni tanishtiray o'zimni. Toqa xola ammaga salom deymiz hammaga. Mana bugun Nafsaxon bilan Soqijonli to'ylarga yig'ilgan ekanmiz. 2 yoshga baxt tilayman. Sog' bo'lishsin sal. Ha, uchi bu yoqda ekan uchi. Aka uch qo'limda. Nafsaxon, Soqijon baxt so'zdan bin olib baxtli bo'lingiz. Baxt so'zdan an olib aql bo'lingiz. Baxt so'zdan xon olib Hammayli baxtli bo'lingiz. Baxtsizdan tin olib, Toshkentda qolingizni niyat qilib qolamiz. Va shoh taronalarda kechamizni davom ettiramiz. Rahmat. Aring zotim go'zal malagi. Zotim go'zal malagim Orzuyimdek oppoq tilagim Bu olamda o'zing keragim Ko'ksimdagi uyg'oq yuragim Shohruxxon janoblarga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Kechamiz yulduzli mehmonlarga boy. Navbatdagi mehmonimiz Doston Ubaydullayev. Qarashing mana madorim Tomonga bir qarab qo'y. Tomonga bir qarab qo'y.
nostalgie. On se ressemblait. Tu es ta... Je suis la terre du Yetti yaşta bir de Toyhan'ı oynatken bana 30 yaşta bütün dünyanı oynatadım. Ben bir cevap veremem. Şemal şemalını tebreter. Şemal bulutunu tebreter. Bulut yağmurunu tebreter. Yağmur meyseni tebreter. Meyse biyeni tebreter. Biye kımızını tebreter. Kımız yiğitini tebreter. Kımız yiğitini tebreter. Yiğit suluğunu tebreter. Sulu beşikini tebretir, beşik balanı tebretir, balı dünyanı tebretir deyişedir. Dünyanı tebretir diyen balılar sizlere gelip tılap kalabiliriz. Hele indi, kirli yengemiz hem de göz önlerimizden bir acayip tele geçti balı. Berkut, şapat yapın. Assalamu aleyküm. Men bugün ne yapı dükkanım bilen? Sıraklı paçamda tuylar bilen tabrikleyim ben. İkkoge şiir, ikkoge şiir. Siz kıyash bulsangiz aydın ay bulurman. A kunduzları sikingine paylap olurman. Misalingizge hiç duymayman bilmem. Kalbim doğrudan sizge nazar salurman. Rahmat reis bu. Sengem rahmat şefat zorla turganın için. Ayyed ki hocalarımızdan bir acayip tebrikle işlem. Rahmat. Men mashq qizi so'zlariga qo'shilaman. She'riga ham qo'shilaman, kerak bo'lsa o'ziga ham. Men ham she'r aytaman. Rahmat, rahmat. Kunlar isib ketyapti, to'ylar qizib ketyapti, 3-4 soat qoldi deb kuyov xursand bo'lyapti. Mana she'ringizga Mana sherigizga menda ham bir ajoyib sher keldi. Kunlar isib ketyapti, odam qizib ketyapti, 3-4 soat qoldi deb kelin qo'rqib ketyapti. Bemalol oldilaringa qo'yilgan sochnaya dalina suvlardan olib ichib o'tiringlar. Ey, bu zamonda unaqa sochnaya dalina bo'lmagan. Shuncha pulni yeb qo'yganingdan keyin 17 chaqirda ham bo'ladi sochnaya dalina. Demak, hozir kelinga kechira raqs taklif qilib qo'y, rahmat. Vatanim gulim. Barnoyi yit shuh qizlar zamonimda ozod qush davraga tush davraga tush zamonimda ozod qush davraga tush davraga tush Kechamizda kutilmagan burilish va kutilmagan mehmon kutib oling Abdulla Qurbonov onajonim Siz mehribonim, onajonim, siz xushsavonim, Munisa dardoshim, yetim bardoshim, onajonim. Mashinasi ta'sir qilmaydigan odamlar ham bor ay. Endi bittikda so'ralgan ashulalar bor, shularni ijro etib beramiz endi. Yot uyda yar, yar bo'ldi. Voy alam jon, jonalar. Yon bola yeb qo'ydi Uy alam jon jon alam Rahmat
sağ bolinglar. Ana endi to'yimiz qizigan paytda gulni o'rtaga tashladik, gul basmala boshladik. Ayda mayda mayda, bada xanim shmayda. Ey, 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 ey. Sharofat, ey Sharofat, tur o'rningda, sen butun mahallani parod qilyapsan. Sharofat, sen bugun avsiga chiqding, avchiga. Marhamat, gulbazmini kimdan boshlaymiz? Sizdanmi keling? Gulbazmini mana kiyojoramizdan boshlaymiz. Ayting. Gulingiz o'xshaydi semiz otga, boshlovchi o'xshaydi begim otga. Shamolga bordim bir kecha, bir kun o'zim aslagina, jonim yotir nosqida, chertib ketishim. Kechamizdan kutilgan tabrik, kuyov bolamizni bobolari qutlab qoladilar. Marhamat nazirota, nevarangizni qutlashingiz mumkin. Endi ozgina yoshlar tarbiyasi haqida gapiradigan bo'lsam, hozirgi yoshlar juda jipir-jipir bo'lib ketdi. Bizning paytimizda unaqa jipir-jipirlar bo'lmasdi. Hozir likkillikni qilasan, tepada janjallashasan. Meni qo'limdan tortsa zo'rg'a o'ynardim. 8 ta odam zo'rg'a o'ynatardi meni. Mana o'rtoqlar ham o'zi hidi kib qopti. Men ham gapirsam? Gapirasan, gapirasan. Qani? Mana bugun g'ayratdan aqasiga. Xursandman. Sana so'ka bilan, xursandman. G'ayrat, tabriklayman, men roziman, baxtli bugun. Mixim bor-u, men miximni tiramayman, o'zing mixingni tiraver. Mirjalil, xursandman senga, Mirjalil. Sen başarılısın Mirjalil. Okey, o bizim evi. Canım yoktur, nasılıkıda. Çetin işin aslagina. Gayda gayda. Spitzer'le gelen gören tabrikler 90'ınçı yıl diske diye gelen. Gitti. Demek hazır toyumuz devam ederken hazır bir acayip bir sanatkarlar taşıyıp bir yere gel. Kim? Bolalar. Kim o? Bilmiyorum ben şu dakika değişti de bolalar. Şimdi hazır 5-6 da bolalar kipti. Şu bolalar gibi yiyelim. Merhaba. Git çıkıyor bolalar. Hemen selam. Sizin hizmetinizde Toshkentning en ulu. Tanrıçınızda diş fırlası bolalar. Mahallani aytmam qoch. Akyoda jiyani bor ekan, va tabrik aytaman. Oting nima edi? Munisa. Munisa, marhamat, ayt. Boqqa kirsam maylimmi? Gullar tersam maylimmi? Kelib. Yig'lama Munisa, endi xafa bo'lmaysan. Katta bo'lganda artist bo'lamiz deb endi she'r aytishni bilmagan. Mayli endi. Bo'ldi, bo'ldi, kiror, biz boshqa maqsadda chaqiruvdik. Yaxshi kelajakni o'zim o'tkalaman. Voti otam, voti. Baring, baring. Shukrlarni ko'ra olmadilar ya. Assalomu alaykum. Yur bandari. Yuraqo, birovni to'yini bizmaylik. Iltimos.
uyaq o'tib bo'lmasa ham. O'ylab ko'rdim men nega parishon. Mayli otam siqilmang, Munisani ko'radigan kunlar ham kelar. Endi hozir bu raqslarsiz to'ylarimiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Sezganlaringdek dilqiroj, marhamat otam. Nimasi bor? Hozir o'tamu deysu? Ha. Yuragim tosh bermadi, shaka o'tib ketdim ha. Nimasilik o'ynayapsan? Lezuchi. Kavkaz chigam o'ynaydimi? Yo, otdan o'ynaganmi boshlig'i? Yo, undan o'ynaganmi boshlig'i? Ha, soqollaringni qara. Qozon yuvsa arzidigan bo'lib qoldi-ku. Necha yoshdasanlar? 25. 22. 23. 25, 22, 23. Shu yoshda soqoling shuncha bo'lsa, 80 ga chiqqanda shuncha jinni qaqa qo'yasanlar. Qarab qo'y. Otda o'ynagan oshlig'i o'yna. Onna o'ynagan oshlig'i o'ynalar, ammo dilxirochga o'yna. Ona, sen qalbim quyoshisan. Onajon, sen hayotim mayoqi. Onajon, shunday ajoyib fayzli kunda sizdan haqliroq inson yo'q tilak tilashga. Marhamat, farzandlaringizni misol oqshomi bilan qutlashingiz mumkin. Voy rahmat bolajonim. Ilohim bolalarimiz baxtli bo'lsin, saodatli bo'lsin, yaxshi kunlarda bosh bo'lib turaylik ilohim. Bolalarimiz biz ko'rgan kunlarni ko'rishmasin. Voy ko'rsa ham bizni ko'zimiz bilan ko'ra qolsin. Rahmat bolam. Ona, so'z isboti bilan deyishadi. Marhamat, endi davramiz to'g'ri sizga muntazir bir xirom aylasangiz. Yo'q, yo'q bolam, men hech qachon o'ynamaganman, sharmanda qilmang. Ona, bugun o'ynamasangiz qachon o'ynaysiz? Bolajonim, buzurma, o'ynamayman bolam. Ham xafa bo'lma. Yo'q, ona. Ona. Bolajon. Har narsaning boshi bo'lgandek albatta yakuni ham mavjud. Shuning uchun bugungi fazli oqshomga yakun yasar ekanmiz, 2 yoshga baxt saodat tilagan holda yor-yor sadolari ostida kuzatib qolamiz. Baxtli bo'linglar. Mana to'yimiz 7 soatdan bir bo'lyapti. Sezganingizdek to'yimiz o'zini bir ajoyib pallasiga hozir keldi. Shu ayni damda hozir biz to'y ertalabgacha bo'ladi. Xayr-xayr bo'ladi. Qani davay. Mana sezganingizdek to'yimiz endi ochildi. Meni ko'zlarim ham ochildi. G'ayri-g'ayri bo'ladi, jonanga bordim bo'ladi. Artistlar ham odammi aka? Aytadi ertalabgacha. Xotirjam bo'ling. Kelin-kuyovga tilaklarimiz firmalarida mollari bo'lsin, uylarida bolalari bo'lsin, kampirlarning chollari bo'lsin, dam oladigan joylari. Uraverasanmi? Ha, ertak bitan. Ha, ur. Demak, ananaga muvofiq. Hozir yor-yor sadolari ostida kelin-kuyovni kuzatamiz. Akalarimiz meni urishda davom etishadi, marhamat. Qo'ylar muborak.
azizlar, hozir shu sahnadan turib sizga kichik bir sirni ochmoqchimiz. Biz konsert afishasi, konsert reklamasi e'lon qilinganidan keyin konsert kuni kelgunicha shunchalik qanchalik intizorlik bilan kutsak, mana shu konsertni diski chiqishini shunchalik yuragimiz bezillab kutamiz. Sababi aynan disk chiqqandan keyin qaysidir g'ibatchi gazeta, qaysidir sayt, qaysidir telekanalda million jamoasi keskin tanqid ostiga olinadi va biz behayo hazillar qiladigan jamoa sifatida ta'riflanamiz odatda. Lekin bir narsani bilishingizni juda ham istagan bo'lardik. Million jamoasi hech qachon kimnidir oilasini buzish uchun sahnaga chiqmaydi. Million jamoasi hech qachon kimnidir farzandiga noto'g'ri tarbiya berib qo'yish uchun sahnaga chiqmaydi. Agar 20 yil oilada olinmagan bo'lsa, u tarbiya 2 soatlik konsertda buzilmaydi. O'z muxlislarga faqat eng yaxshisini yillanadigan jamoa, cheksiz ehtirom bilan million jamoasi. O'zgaradi ko'ngillar, o'zgaradi odamlar va zamon, almashadi oylar, kuz va qish, yozu bahor. Har qanday sharoitda bahona bor bizlar. Tabassum uyg'otdi shu chun labingizda. Yaxshi kayfiyat elchilari qarshingizda. Kutib oling million, million. Bu jamoani solim muxlislar million, asl do'stlar million, hazillar million, sahnada million, million. I'm so mean, I'm so mean, I'm so mean.